Obunachilarimiz, yana bitta kombimiz. Yili 88. Holatlar juda chiroyli, salonlar qilingan. Salonlar ideal holatda. Balon 80 talik. Balon 80 talik, gaz qo'yilgan. Benzinga ham yuradimi? Benzinga yuradi. Benzinga ham yuradi. Ruxsati bor a buni? Ruxsati bor, dokument muammo yo'q. Dokumentida muammo yo'q. Hamma dokumenti bor. To'rtta baloni yangi. To'rtta baloni. Umrbod. Dokument. Dokumenti bor a buni ham? Motorimizchi? Motor ham yaxshi. Ishi yo'q umuman. Oladi, minadi. Расход da faqat shu gaz bilan benzin. Benzinga xolos. Akkumulyator qo'yilgan. Akkumulyatori yaxshi. Yaxshi. Yangi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ходовой lari? Ходовой lari yaxshi. Ходовой lari yaxshi. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 685 685 20 21. 20 21. Necha pul aytasiz narxini? 20 million aytyapman, 20. beraman. Furqat tumaniniki. Furqatniki. Bozoringizni bersin. Obunachilarimiz, yana bitta Jiguli 06miz. Yili necha dedingiz? 85. Akkumulyator, motorlar qilingan. Salonlari. Salonlari ham zo'r. Полик чехол lari bor. Сиденье lar qilingan. Metani gazga ham, benzinga ham yuradi. Juda ham chirib ketmagan. To'rtta balonimiz. To'rtta balon yangi qo'yilgan. Suyagi butun. Necha pul deyapsiz? 15 dan ichib o'tib beraman. 15 dan o'tib berasiz. Obunachilar, anchagina tetik. 15 dan o'tib beriladi. Qayerdiki mashina? Eng qo'rg'ondiki. Yangi Qo'rg'onniki. Telefon nomeringiz? 95 95lik 05 005 37 59. 37 59. Dokumentida muammosi yo'q, a? Metanda o'tkazib berishdi. Доверенность ham qilib berilaveradi general. Bozoringizni bersin. Xo'p. Obunachilarimiz, yana bitta 06miz. Yili 74. Motorlari. Hozircha motorlarni motorlarga javob. Suyagi butun. Suyagi butun. Akkumulyatorlar o'rtacha holatda, motorlari yaxshi. Gaz qo'yilgan. Shunda bittada o'tayapti. Ovozi yaxshi. Ko'rinish holati. To'rtta baloni yangi ekan, a? Yangi. Salon qismi. Pult ham qo'yilganmi? Pultagacha ishlaydi hamma. Pulti ham bor, pulti ham ishlaydi. 80 talik metani. Шумка qilingan. Запаска lar bor, beradi. Запаска lari bor, beriladi ekan. Necha pul deyapsiz uni? 10 million kami bor. 10 million kami bor. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 747 747 0042. 0042. Dokumentida muammo yo'q, a? Yo'q, hamma bor. Bozoringizni bersin. Xo'p. Egasi bormikan buni? Aka, kanalga qo'yib beraylikmi? Necha pul deyapsiz, aka? 2000. Suyagi butun. Suyagi butun. Motorlar qilingan aka? Motorlar qilingan a? На ходу. Obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa ko'rishlari mumkin. Yili 85. Suyagi butun. 2000 narx aytishyapti. Dokumentlarda muammo bormi, yo'qmi aka? Hech nimasida. Dokumentida muammo yo'q. Metallar qo'yilgan, gaz, benzin, benzin propan. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringiz, aka? 91lik 151 151 17 99. 17 99. Bozorlayversin. Obunachilar, mashinalar ko'p, egalari ba'zi birlarida yo'q. Oluvchi ham yo'q. Kanalga qo'yib beraylikmi? Kanalga qo'yib beraylikmi? Necha ekan yili? 81. Obunachilar, yana bitta Jigulimiz. 81 yili. To'rtta balon o'rtacha holatda. Motorlari gaz qo'yilgan, akkumulyatorlar o'rtacha holatda. Suyagi butunmikan? Obunachilar ishlay mumkin. Necha pul deyapsiz buni? 700 dollar. Dokumentlari? Dokumentlari, metanlari bor, a? Telefon nomeringiz? 91lik 690 04 04. Bozoringiz bersin. Birontasi so'radimi? Necha pul? 700 dollarga Jiguli olaman deganlarga. Kanalga qo'yib beraylik aka. Necha yili? 74. 74. Necha pul deyapsiz? 10 million deyapsiz. Obunachilar, Jigulilarimiz 10 million, 9 million, 7 million mana shunday holatlarda. Balonlari qo'yiladigan holatda yangi qo'yish kerak. Salon qismi yaxshi lekin. Poliklari bor. Suyagi butunmikan aka? Suyagi butun. Motorimizchi? Motor, akkumulyator qo'yilgan. Motor o'sha eski holatida turibdi. Necha pul deyapsiz? 10 million so'radim birortasi? Yo'q. Endi telefon nomeringiz? 91lik 688 55 77. Dokumentlarda muammo yo'q, o'tkazib berilaveradi. Bozoringizni bersin. Kimdan ekan u? Qo'yib beraylik ota. Yana bitta 06'miz. Yili necha ekan buni? 84. 84 yili. Motorlar, akkumulyatorlar qo'yilgan. Salon qismi yaxshi holatda. Suyagi butunmi ota? Butun. Ustalar 3 5 degani. Dokumentlar Dokumentlarda muammo yo'q. muammo yo'q. Bir qo'l emasmidi muammoda? Bir qo'l. Bir qo'l. Zapaska balon. Zapaska balon, o'zini domkrati. Malades. Suyagi butun. Necha pul deyapsiz ota? Endi 20 deyapsiz, kami bor, kelishiladi. Ha, 20 deyapsiz, kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Variantga imkoni bormi? Yo'q, biz endi variantga. Na, faqat naqqa. Birontasi so'radimi? Yo'q, endi. Endi chiqishibdi. Telefon nomeringiz? 94lik 94lik 507 507 62 62 04 04. Qaytdiki? Bag'dod. Bag'dod. Dokumentlarda muammo yo'q dedingiz ota? Yo'q, yo'q, hamma yo'q joyida. Bozoringizni bersin. Ha. Kelishaveramiz. Bo'ldi, obunachilar bemalol aloqaga chiqaverasizlar, narxini kelishadigan holatida ekan. Qo'yib beraylikmi kanalga? Necha ekan yili bilan? Qo'yib beraylikmi kanalga? Kimdan, sizdanmi? Nima deysiz? Kimdan bu? Bizdan. Necha ekan yili? Yili 85. 85. Yil 06'miz qilingan ekan. Motor holatlari. Metan qo'yilgan. Benzinga yuramikan? Benzinga yuradi. Qo'lik chexollari qilingan. Orqa ko'rinishi. To'rtta balon yangi ekan. Gazga ruxsatigacha bor. Temir metan. Necha pul deyapsiz? 25 million so'm kami bor. 25 kami bor ekan. Necha pul dedi? So'radimi? 18 million qilishgan. 18 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz? 50lik 50lik 970 970 34 40. 34 40. Bozoringizni bersin.